qarang. Soling aylantirib. Sandak akam yo'q. Sandak ukam yo'q, tushundingmi? Ketishingiz kerak, eshitdingizmi? Chiqib ketasiz. Bezigam ev bilan-da. Voy, kichkinanikimi demay meniki. Chiqib ketasan, tushundingmi? Ketasiz. Tushundingmi? Farruh o'zingni bosma. Chiqib ketmaysan. Agar chiqmasang bundan battar qilaman, tushundingmi? Eshitdingizmi? Hech qanaqasi katta olib ketish kerak degan gap yo'q, tushundingmi? Men bu uyda qolaman. Bo'lmasa sudra chiqaramiz sizni. Farruh o'zingni. Voy, xotinimga umuman gapirma. Farruh o'zingni bosma, tushundingmi? Ketasan, tushundingmi? Menga qarang oyi. Uy kenjanikimi demak bu chiqib ketadi. Bu uy meni uyim. To'ppa to'g'ri. Uy bizniki. Sanlar mazza qilib yashalaring. Men ketaman. Mazza qildik-a? Yaxshi bo'ldi. Qandoq mazza? Bopladik. Yaxshi bo'ldi. Nimasini aytasan? Mana seni aytganingni qilib mazza qilyapmiz. Qulog'imizga ham tinchidi. Endi mazza qilib yashaymiz, a? Anu, Landover akangiz chiqib ketganlari hamchi? Yaxshi bo'ldi. Qariga, anasi. Ha? Yana bitta iltimosim bor edi sizga. Xo'sh. Shu desangiz, oyizlar ham qarib qoldilar. Endi qariganda odamga dori-darmon kerak, hamsuhbat kerak, yaxshi parvarish kerak. O'shanga oyizlarni qariyalar uyiga topshiraylik. Endi u yoqda mendan ko'ra ancha yaxshi qarashadi-da, baribir. Shunaqa o'ylayotgandim. Keyin men bu chirigan uyingizni sotib, o'rniga yangi dom olamiz. Ortgan puliga menga mashinami yoki bo'lmasam chet elga sayohat qilib kelsak ham bo'ladi. Mazza qilib kelamiz. O'ylab ko'rish kerak lekin. Mashina, chet elga sayohat desammi? Yaxshi fikr. Faqat undan oldin sen ketasan. Tushunmadim. Bu nima deganingiz? O'g'lim, shu xotining akang bilan oralaringga sovuqchilik tushirib qo'yishidan qo'rqyapman. Bilaman bolam, sen unaqa beoqibat uka emassan. Lekin ayol kishini makri yomon bo'ladi. Sizni tushundim. Buyog'ini menga qo'yib bering, oyi. Qattiq urmadimmi, aka? Agar yana turganingda o'zim dabdalang chiqaraman. Ozgina qoldi ishonib ketishimga. Men hech qachon kimdir uchun jigarimdan voz kechmayman. Aqlchiliginglarga ko'z tegmasin, bolam. Kelin, sizni shunchalik kim borasiz deb o'ylamagan edim. Sizdagi kelindan Xudo asrasin. Qolaman o'tkinchi olam, mol dunyoga buncha och bu odam. Cho'ntak bo'sh bo'lsa bosma qadam, mensimassan qarar ko'z xirdan. Sezmay qolaman aldaydi odam, qo'rqmaydi harom.